Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mani ismim Azam Azizov ushbu hozirgi videoda men sizlarga aytib beraman nima degani futures nima degani opsioni. Men endi izuchat qilgan paytimda futures va opsion narsalarni menga rosa qiyin edi-da. Hech tushunmasdim. Men bildim. Keyin tushungandan keyin men bildimki, что odamlarga boshqacha o'rgatish kerak. Normalni o'rgatish kerak. Qanaqadir qiyin so'zlar bilan nimalar bilan emas. Normalni gaplar. Sizlarga hozir chizib beraman. Чтобы sizlar точно tushunasizlar bittada. Xullas, avval boshlaymiz futuresda. Men sizlarga sразу примерda ko'rsataman. Aytamizki, odam bor. U odamning oti hozir 1 minut. Mana, например, odamcha bor. Buni oti Shahboz. Shu odammi? Mana Shahboz. Bu kartoshka sotadi. Mana o'zi mana bu kartoshkalarni aytamizki. Ko'plar lingalab kartoshkalar sotadi. Aytamizki, что shu kartoshkani masalan hozirgi narxi aytamizki $10. Mana linga. Вот. Hozirgi narxi $10. Yana Mahmud degan bola bu. Mahmudga kartoshka yarim yildan keyin kerak bo'ladi. Вот. Oti Mahmud. Bular договор qilibdi. Qanaqa договор? Что yarim yildan keyin mana shu kartoshkani Mahmud обязан bo'ladi $12 ga sotib olish. Shahboz обязан bo'ladi buni $12 ga sotish. Mana shuni договорni mana shu futures deyiladi. Kontrakt. Mana shu futures. То есть nima degani? Что ular договор qilgani, что например, yarim yildan keyin, 3 oydan keyin, 1 oydan keyin qanaqadir tovarni, masalan bu kartoshka mana shu narxda men sotib olaman deb. Endi buni nimasi, ma'nosi nimada? Agar yarim yildan keyin realni narxi kartoshkani aytaylikki $15 gacha o'sib ketgan bo'lsa, lekin Shahboz baribir majbur bo'ladi $12 ga sotish. $15 narsani $12 ga sotish baribir majbur bo'ladi. Chunki ular договор qiluvdi oldi. Что 6 oydan keyin, mana 6 oydan keyin u shuni qilib nima qiladi? Sotadi. Keyin, то есть Mahmud yutadi pulni. Nimaga? Chunki u значит mana majbur bo'ldi. Получается-da $12 ga sotish, $15 bo'lsa ham Mahmud $12 ga olib, $12 ga oldi. $12 ga olib, сразу $15 ga sotib yuboradi keyin. Har mana shu сделкада $3 pul yutgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana shunaqa ma'nosi. Или наоборот, aytamizki, что $12 ga договор qilishdi, lekin narxi naborot tushib ketdi. $9 bo'ldi aytaylikki. Yarim yildan keyin. $9. Bunda уже Shahboz yutadi. Shu kartoshkani sotayotgancha. Nimaga? Chunki $9 narsani u $12 ga sotib yubordi. Mahmudga. Mahmud majbur bo'ladi $12 ga olish. Chunki ular договор qilgan. Futures. Kontrakt. Что men обязан bo'laman mana shu narxga buni sotib olish. Mana shu narsa aytayotgan narsam как раз future deyiladi. То есть Shahboz qimmatroq sotadi чем realni narx. Ustiga $3 ishlaydi har bittasida. Har bitta kontraktda. Mana shu пример bu не только то есть любой narsaga to'g'ri keladi. Birjada nima sotilsa, то есть masalan futures mana men пример kartoshkada qildim, просто oson bo'lish uchun. Asli odamlar nimada qiladi? Futures na neft qiladi. Neftni shundoq qiladi futuresda. Tillo, umuman dragotsenniy metallar,
Futuresni asli nimaga odamlar shunday qiladi? Чтобы как раз pul ishlash. Riskovat qiladi. No, risk qilib, mana shunda pul ishlaydi. Keyin yana narsalar bor, hedjирование рисков deb. Nima buni hozir sразу qiyin narsalarni o'rgatmayman, faqat основасini o'rgatyapman. In boshini o'rgatyapman asli hozir. Вот. И mana shunda odamlar oldi sotdi qiladi, futures, option tam и так далее. И shu orqali pul ishlaydi. Endi opsionchi farqi nima? Представить qilamiz, mana shu primerni o'zini olamiz. Mana shu primerni o'zini olamiz. Misol uchun mana Shahboz da kartoshka sotibdi. Mahmud shu kartoshkani olmoqchi. Ular также договор qilibdi. Aytaylikki, также договор 6 oydagiga что mashina $12 сделка qilamiz deb. 6 oyga $12. Lekin opsionni futuresda farqi nimasiki? Что futuresda Mahmud farqi yo'q qanag'i narx. Qanag'i narx bo'lsa, u обязан olishga. Tushunasizmi? Всё, ular договор qildimi? Всё, qanag'i narx bo'lsa, обязан olishga. A Shahboz обязан sotishga. A opsion xuddi shunaqa narsa, как futuresda. Faqat Mahmud уже обязан emas. Majburiy emas unga. То есть 6 oydagi agar unga narx yoqmasa, misol uchun mana kartoshka договор qilishdiki $12 da. Na samом деле hozir birjada aytamizki, buni $8 ga olish mumkin. U обязан emas Shahbozda shu $12 ga sotib olish. U просто договорni buzadi и boshqa odamlarda $8 ga oladi. Boshqalarida. То есть futures bu majburiy, a option bu oladigan odamga majburiy emas. Lekin продавец sotadigan Shahboz misol uchunda, например, agar Mahmud baribir ham olganda, misol uchun aytamizki, что 6 oydagi narxi $13 bo'ldi. Mahmudga yo'qopti bu narx. Opsion olsa, Mahmud olsa, Shahboz majburiy sotishga. То есть opsionda Shahboz baribir ham majburiy, a Mahmud majburiy emas olishga, a futuresda ikkovsi ham majburiy договор qilishdimi? Всё, ikkovsi ham olish kerak. И mana shu narsalarni как раз таки mana shu neft, tilla, zolto, mana shu ko'p narsalarda hammasi o'tadi. Mana shunday qilib odamlar mana shunda pul ishlaydi. Agar to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa sizga futureslar, opsionlar haqida, umuman investitsiya orqali pul ishlash haqida, meni jonli efirimga keling. Bepul jonli efir. Shunda men 1 soat ichida hammasini sizlarga to'liqroq qilib o'rgataman, strategiyalarimni aytib beraman. И aytaman, qaysi приложениялар orqali qaytni bosish kerak. Ссылка videoni tagida bo'ladi. Hammaga kattakon rahmat, xayr.